abbosbek fayzullayev o'zbekistonning 2023 ming yildagi eng zo'r o'yinchisi deb topildi bu individual sovrinni qo'lga kiritishda hujumkor futbolchimizning xalqaro va klublar miqyosidagi muvaffaqiyatli o'yinlari asos bo'ldi rossiya Premier ligasida qishki tanaffus e'lon qilingani bois ushbu mamlakat futbol ekspertlari chempionatning birinchi qismini tahlil qilishyapti bu jarayonda ularning aksariyati seska debyutanti abbosbek fayzullayevning iqtidoriga alohida e'tibor qaratyapti hozir esa sizlar bilan rossiyalik futbol ekspertlarining abbosbek fayzullayev haqida aytgan ba'zi bir fikr mulohazalarini ko'rib chiqamiz Yuri syomin lokomotiv klubining sobiq bosh murabbiyi abbosbek fayzullayev rossiya premyer ligasiga kutilmagan tashrifi bilan hammani hayratga soldi keyin esa o'zining futbolni tushunish qobiliyati bilan barchaning qalbini zabt etdi sskda fayzullayevning pozitsiyasida taniqli leginer futbolchilar ko'p bo'lishiga qaramasdan o'zbek futbolchisi asosiy tarkibga tezda kira oldi hech kim tanimaydigan yigitcha o'zbekiston chempionatidan kelib darrov bizning ligamizda yuqori darajada o'ynay boshladi igor rabiner sharhlovchi rossiyaning bir nechta klublar rad etgan yosh o'zbek futbolchisining kelib kelajakda emas darrov jamoaga yordam berishni hech kim kutmagandi shunga qaramay Fayzulayev juda qisqa fursatda sskaning asosiy hujum figurasiga aylandi Fayzulayev o'z harakatlari bilan jamoaning boshqa chiziqdagi muammolarini ham yopib berdi bu futbolchining kreativ o'yinlari raqib jarima maydonchasi yaqinida va ichida hech kim kutmagan qarorlarni kuzatib borish odamga huzur bag'ishlaydi vicheslav chanov CSKA seskaning darvozabonlar bo'yicha sobiq murabbiyi fayzullayev yil kashfiyoti Hamma bu transferga shubha bilan qaragandi chunki abbosbek bo'y bast va jismoniy ko'rsatkichlari yuqoriligi bilan boshqalardan yaqqol ajralib turmaydi Fayzulayev ham hech bo'lmasa bir mavsumni yoki kelajakda qanday o'ynay olishini kuzatib borishimiz kerak andrey yeshenko spartakning sobiq futbolchisi Fayzulayevni birinchi davraning eng zo'r o'yinchisi deb e'tirof etish mumkinmi abbosbek so'nggi uchrashuvlarni zo'r o'tkazdi ilgari piняev ham faoliyatini zo'r boshlaganda, keyinchalik yo'qolib qoldi abbosbek seskaning o'yinini hal qiladigan futbolchi bo'lib chiqdi fayzullayev seskaning asosiy o'yinchilaridan bo'lishini istaymiz endi abbosbek bu borada barqarorlikka erishishini kutib qolamiz ma'lumot o'rinda aytib o'taman abbosbek fayzullayev seska safida barcha turnirlarda 18 ta uchrashuv o'tkazib 2 ta gol urdi va 9 ta gol yuzatmani amalga oshirdi bugungi kunda iste'dodli futbolchimizning transfer summasi 4 million yevroni tashkil qilyapti do'stlarim agarda videoroligimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa bittagina layk like knopkasiga bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni yoddan chiqarmang kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha